shundan bu yog'iga tezroq ketiraman. Sizlar bilan xudo xolasi keyingi kelganimda mana futbolga qiziqadigan bolalar bor ekan, birlamamni ko'rdim. Bugun maydon bor ekan, birla futbol o'ynaymiz. Xudo xolasi keyingi safar kelganimizda xudo xolasi har doim kelib, sizlar bilan birla bo'lib, ko'proq sizlar bilan vaqt o'tkazishga harakat qilaman. Har doim kelib, sizlarni xursand qilishga harakat qilaman qo'limdan kelgancha. Sog' bo'linglar, har doim salomat bo'linglar. Sizlarni hammanglarni yaxshi ko'raman. Rahmat. Sog' bo'ling. Bizam bo'lgan jahon chempioni bo'lganda nimadan chaqiring? Laban? Sergey. Chempion bo'lib kelishgan Karaxanyan kilodan. Rossiyadan. Mana bu. Qaytarib yapinar deymiz. Dam degan bo'lardi. Qaraxanyan borada tushdi. Doktor. Qaraxanyan yetib sudi. Beruvlar, qatar olasiz, beruvlar. Qo'llari ko'rsatilganini olib ketishdi. Сам бывший футболист, ребят, поэтому знаю, что такое. Рахмат. Хана, енді мұнде. Лохами. Ло парварды көр алам. Тиншілік омалы таңызға берген.
o'tirgan joyimiz yo'q bo'lmasin. Hamisha hamim hammamiz qonuni fayzi baraka bergan. Allohu amin. Omadingizni bersin. Hamisha yutinglar, kutmanglar. Bizni xursand qilinglar. Sizlar bizlarni esladinglar. Jaloliddin Alloh sizlarni eslasin. Alloh panohida asrasin. Tinchlik omad. Mana shu hamma yigitlar, mana turgan qora ko'zlar hamma sizga omad tilayman. Allohu amin. Ertaga O'zbekiston milliy jamoasi Iroq bilan o'yin o'tkazadi va biz O'zbekistonga o'zimizdan katta niyat tilab yutishlarini xohlaymiz. Tilab qolamiz. O'zbekiston!